Ishlar yaxshimi? Charchaganingiz yo'qmi? Biz va'da beruvdik. Siz bilan birgalikda odamlarga chiqib, sovg'a tarqatamiz. Sizga obuna bo'lgan odamga 100 ming so'm, oxiridagi 3 ta postingizga like bosganga 200 ming so'm. Agar hozir obuna bo'lsalar, AirPods. AirPods, yana undan tashqari smartwatch, shunaqa sovg'alarimiz bor. Bor, shunday. Aniq. Aniq 100%. Bundan keyingi postlar shunaqa bo'ladi. Nasib bo'ladi, aka. Hoziroq Gilam yurishga obuna bo'lib qo'ying. Sababi eng sifatli darajada, eng yuqori texnologiyalar bilan jihozlangan peshka gilam yuvishda sizni uyingizdan barcha gilamlaringiz etib, alohida atirlari bor ekan, qanaqadir qimmat. Ha, ko'ruvdingiz, kecha borgan paytingiz ko'rgandilar. Alohida qimmat atirlari, undan tashqari selofanlar bilan uyingizgacha chiroyli qilib olib kelar ekanlar. Agarda sizlarga ham xuddi shu xizmatlar kerak bo'lsa, pastda qolgan nomerga aloqaga chiqib, hoziroq obuna bo'lib, bu videoni shu ko'rpasini yuvmaydigan joylaringizga tashlab qo'yinglar. Shunday. Uyingizdan uyingizgacha degan challenge boshlaymiz, xudo xohlasa, yaqinda. Salomat bo'ling.